ko'changda muzlab qoldim. Sochlaring kimlarga tortiq bo'ldi? Kimlar mendan senga ortiq bo'ldi? Yolg'oning ko'ksimni tindalab tilib, bittagina yurakka og'riq bo'ldi. Morahim o'zgalarga ketdi ularni. Ochilganda bag'rimda yetmadi yetmay, ketdi mana qadrimga xumorim. O'zgalarga ketdi ularni. Qo'llaridan yetdi atir gulga o'xshab. Ochilganda bag'rimda yetmadi yetmay, ketdi mana qadrimga. Ko'zlarini sevardim, yoshlamas edim. Yo'llarida gadolar bo'ldim ey. Aldamchiga aldangan ey yorim ey. Izlarini bugun izlab qoldim. Yo'llarini kutib bozlab qoldim. Qaydasan bersa do bevafoginam. Sovuqda ko'changda muzlab qoldim. O'zgalarga ketdi ularni. Qo'llaridan yetdi atir gulga o'xshab. Ochilganda bag'rimda yetmadi yetmay, ketdi mana qadrimga xumorim. O'zgalarga ketdi ularni. Qo'llaridan yetdi atir gulga o'xshab. Ochilganda bag'rimda yetmadi yetmay, ketdi mana qadrimga.